bugün zamanda aynısı Avrupa futbolunda en çok malaşık olduğum bu skema ve aynen Luis Hernandez hem şu taktik skemanı allakaçan metallurgi sindirip bo'lgan ve jamoa hujumkor oyun ko'rsatib yaptı Murodov. Darvoqa Bekmurodov bugün sardor ham hisoblanadi. Luis Hernandez tajribali mutaxassis bu mavsum metallurgni ancha va sxemasini ham ko'rib bilib oldingiz va endi Neftchi jamoasi tarkibi maydon o'yinchilari bularda ham xuddi shunday sxema aslida hujum vaqti o'sha chapda esa 19-chi raqam egasi Mirzohid G'ofurov, Qo'ziyev, Abror Ismoilov va Lutfulla To'rayev ancha kuchli futbolchilar va uchalasini ham birga tashlayapti. Bu markazda to'p nazoratini taqdim etadi tabiiyki Neftchiga. Endi bu darvozabonning qo'liga Akbar To'rayev o'z o'rnida va birinchi xavfli zarbani Metallurg berdi. 19-chi raqamdagi 9-lik futbolchisi Zabihullo O'rinboyev chap oyoqda yo'lladi, bir harakat bilan himoyachini ortda qoldirdi Zabihullo Mannonov. İkinci zarbani berdi bir daqiqa ichida Metallurgliklar. Bunga esa Farg'onaliklarning javobi mana shu tarzda. Bitta barchadan ustun kelgan Neftchi himoyachisi Andrey Mishinka zarbada biroz adashdi. O'zi bo'ydor, maydondagi eng bo'ydor futbolchi bo'lsa ham kerak, berishga to'g'irlab qo'l bilan tashlagandek og'iz uzatmani amalga oshirdi. Lekin zarbada biroz adashdi himoyachi. Himoyachi ekanligi balkim pand bergandir. Ismoilov yaxshi pas. Qani xavfli vaziyat, darvozabon chiqdi. Labanov darvoza bo'sh, faqat himoyachilar bu yerda. Bekmurodov qaytardi to'pni va Abror Ismoilov hamda G'ofurov yaxshi kombinatsiya tashkil etishdi. Qutuboyev, Lutfulla To'rayev, Abror Ismoilov, Ismoilov yana shunday pasda Zabihullo O'rinboyev va o'z jamoadoshi unga biroz xalaqit qilib qo'ygan. Zarba xavfli bo'ldi. Noaniq. Ko'rishingiz mumkin mana bu rakursdan O'rinboyev. Bu yerda Xudoy shukr Sattorov ham borgan ekan. Zabihullo O'rinboyev bu yerda Anvarjon G'ofurovdan o'tib ketgan to'pga zarba berdi. Ikkala shu yerning o'zida Abdumannonov O'rinboyev Ibragimovga pas! Wow! Super save ikkinchisi! Himoyachilar va o'z darvozasi ko'rdimi? Hozir nima bo'ldi? Gol! Bekobodliklar gol urib ketmoqda. Qaytgan to'pga himoyachilar hech narsa qila olishmadi. Taym so'ngida bekobodliklar bosim natijasi gol urib ketmoqda. Himoyachi berdimi zarbani? Kim berdi? Mana Ibragimovdan zo'r zarba, super save. Endichi ha yo'q. Mishinka o'tkazib yuborgan ekan bu yerda. Mishinka o'tkazib yuborgan ekan. Lekin save'ni qarang, nima qilsin bundan ortiq Akbar To'rayev? Nima qilsin? Himoya chizig'i qani Larin? Nega qo'yib beryapti? Mana bu zarbaga kim qo'yib berdi? Himoyachilar. Menimcha Akbar To'rayevga hech kim e'tiroz bildirmasa kerak va Bekobodliklar so'nggi daqiqalardagi ko'plab bosim natijasida gol urib ketmoqda. Bektemir Abdumannonov birinchi singari, ikkinchi bo'limda ham to'xtalish ya'ni boshlanishi cho'zilib ketdi ikkinchi bo'limda ham. Bo'ldi, Bekobodliklar to'pni o'yinga kiritib berishdi. Ular mana shu to'q ko'k, qoraga yaqin rangdagi liboslarda harakat qiladi. Neftchi esa yashil rangli libos, mehmon formasi. Hozir chap qanotdan farg'onaliklar oldinga o'tishyapti. Abdumannonov yondiryapti mana shu qanotda. Abdumannonov va Toshqo'ziyev, Abdumannonov Ibragimovga ikkinchi zarbani ko'ramiz. Birinchisida yiddik. Bu safar ham xuddi shunday yerga bir sapchida, lekin kuchsizroq yoki kimdir qo'yish kerak. Ishonchli birorta murabbiyni unga o'rinbosar, umuman shtabga kiritish kerak va kerakli narsalar olib qolinishi kerak. Ibragimov yaxshi pas, zarba. Wow! Wow! Hozir men qanday baqirgan bo'lsam, butun stadion undan-da baland va otilgan holatda baqirdi. Zo'r hujum tashkil etdi. Tayyorlab bergan ekan. Agar gol bo'lganda juda chiroyli chiqardi. To'rayev ham jon jahdi bilan tashlandi bu yerga. O'sha top tomonga. Balkim buni Hernandez bilmas, ha? Laban tarixi bilan qiziqib ko'rganmikan. Hozir o'yin qanotda yaxshi vaziyat. Ibragimovga qoldirdi o'z zarbaga. O'rinboyev chap oyoqda. Balandda. Ibragimovning o'zi zarba bersa balkim xavfliroq bo'larmidi. O'rinboyev to'p berib qo'ydi. Mana Lutfulla To'rayev jamoasiga olib berdi to'pni. Zo'r pas. Ketdi G'ofurov. Qani bu yerda penalti yo'q menimcha. Yo'q. Ismoilov oxirigacha kurashadi-ya Abror.
Yaxshi pas vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Va qo'pollik yaxshi vaziyat mana. Neftchi uchun juda qulay imkoniyat bo'ladi bu. Ko'ramiz qanday bo'ldi. Ubaydullayev. Va g'ofur bor. Ketdi Turayev. Wow! Originallik intilishdi, lekin takroran ko'rishingiz mumkin. Oyoqning tashqi tomoni bilan jismoniy kuchga tayangan edi Shahzodbek Ubaydullayev. Qo'shib berilgan daqiqalar davomida ham to'xtalish bo'ldi ma'lum muddat. Bo'ldi. Shavkat Nasibullayev uchtagini chaldi va Metallurg 1-0 hisobda Neftchini taslim etmoqda. Qiyin bo'lgan g'alabani qo'lga kiritdi Bekobodliklar. Muhim bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritdi Bekobodliklar va ochkolar sonini 32 ga yetkazib boryapti. So'g'diyonada hozircha 33 ochko bor va